Assalomu alaykum, mani aziz chaqqonkalarim, mani qalbi go'zallarim. Qizlarjonlar, ko'pchilik darslarimni yana sotuvini ochishimni iltimos qilibsizlar directga. Bu Telegramdan ham kelyapti, и Instagramdan ham kelyapti. Shuni inobatga olgan holatda, qizlarjonlar, hamma darslarimni sotuvini ochiq deb e'lon qilaman. Demak, 53 xil retseptli darslarimda nimalar bo'ladi? 16 xil пирожный, так, keyin 20 xil песочный darsimiz, 4 xil zo'r og'izda eriydigan pirog darsimiz и падающий tort. Падающий tort ichida 13 xil narsasi bor. Har xil biskvit, 3 xil biskviti bor, начинка, krem, ancha muncha narsasi bor, qizlar, sizlarga foydali bo'ladigan. Именно падающий tort qilishinglar, masalan, shart emas, uni ichidigini olib o'zinglarni tortinglarga ijod qilsanglar bo'ladi. Bu darsimiz, qizlar, o'zini asl narxi 800 ming edi. Скидка da 400 ming so'm qiluvdik, yana super скидка da 199 ming qildik. Bu darsimizni ochiq deb e'lon qilaman. Bemalol darsga to'lov qilib, darsga qo'shilib olishingiz mumkin. Ikkinchi darsimiz, qizlarjonlar, медовик onlayn kursim, 15 xil медовик onlayn kursim, barcha sir asrorlari bilan o'rgatilgan. Медовик larni xamiri har xil, qizlarjonlar. Bu anavi 50 minglik retsept emas, qizlar. Judayam bir professional darajada o'tilgan darslar. Bitta начинка bir 16 xildan oshiq, adashmasam, 20 xilcha начинка o'rganasizlar. Krem o'rganasizlar, qizlar, har xil kremlar, bazaviy kremlarni o'rganasizlar. Hammasini retsepturasi har xil. Bu darsimizni, onlayn darsimni 100 dollardan sotganman, lekin hozirda ko'pchilik uyda o'tiradigan qizlarimizni biznes qilishlari uchun, o'sha 100 dollar ularga ko'plik qilgani uchun, qimmatli qilgani uchun, man hammani sharoitini tushungan holatda 299 ming so'mga tushirib qo'ydim. Bemalol olib foydalanib, o'zinglarni shu kichkinagina bizneschilarni boshlasanglar bo'ladi. Bu kichkina bizneschilar keyinchalik kattalashib ham ketadi, bilasizlar. Man ham o'zim ham kichkina kichkina narsalardan boshlaganman, oddiy oddiy narsalardan, keyin уже shu darajaga yetganman. Bu hammasi bilimlarni orqasidan, izlanishlarni orqasidan bo'lgan, qizlar. Shundoq oddiy bo'lib qolmaydi. Bilan yana bitta sotuvni esimdan chiqibdi, qizlarjonlar, yana bitta sotuvni ochiq deb e'lon qilaman. Ayniqsa uzoqdan kelayotgan qizlarimizga bitta gaji chakchakka o'zini narxi 300 ming so'm, bilasizlar, manda shunaqa narx, lekin скидка da 150 ming so'm qilib beraman. Kim qo'shilmoqchi bo'lsa, to'lov qilib qo'shilib olishinglar mumkin. Judayam спрос ko'p bo'lgani uchun ochdim, qizlar, bo'lmasam ochmasdim. Shu sizlarni o'ylagan holatda chakchak darsimizga ham sotuvni ochiq deb e'lon qilaman.